Marg'ilondan ish to'xtab yurgan erkaklarimiz uchun zo'r ish topib berdim. Bitta ko'rsating, mana gilam yuvish korxonasiga ishga qabul boshlandi. Hormanglar aka, assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Rahmat aka. Kimsizlar? Aka, bu korxonamizga qanaqa ishchilar zarur? Xo'p, bizga asosan erkaklar aka. Erkaklar. Xo'p, oyliklarimiz 4,5 milliondan 9 milliongacha. Aha. Yotoq joy 12 ta viloyatdan kelishaveradi. Yotoq joy, oziq-ovqat bilan ta'minlab beramiz. Mutlaqo bepul ular. Unga hisoblanmaydi. Yo'q, hisoblanmaydi. Ular o'zimizning hisobimizdan. Aha. Ishlarimiz yengil, og'ir ish yo'q, qo'l ish yo'q, hamma yo'q, apparatda texnika bajaradi. Faqat mehnat. Aha. Yaxshi ishlatsa, oyliklarini oshirib, chiroyli holatda kelishilgan holatda ishbay asosida asosan ishbay. Ishlaydigan odamning xohishiga qarab, xohlasin ishbay, xohlasin oylik. Stabilniy oylik qilib beraveramiz aka. Kelishilgan holatda ishchini ko'ngliga, xohishiga qarab. Hozir biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shaharidan video murojaat qilyapmiz. Xohlovchilar bo'lsa 12 ta viloyatdan kelib ishlasalaring bo'ladi. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Joy bilan ta'minlaymiz deyapti. 3 mahal oziq-ovqat bilan ta'minlashadi. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Bitta ko'rsating, mana ishlar jarayonlari. Mana ishlarni ishlashyapti. Bo'ladi. Og'ir mehnat yo'q deyapti albatta. Hamma yo'q, apparat bajarib beradi. Marg'ilon shu Farg'ona hududidan bo'lsalaring ham bo'laveradi. Xohlasangiz 12 ta viloyatdan kelib ham ishlasiz bo'laveradi, xudo xolasa. Telefon nomerlari ekran pasida zudlik bilan telefon qilinglar, ishchilar soni cheklangan.